assalomu alaykum hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich chinoz tumanidagi achinarli ahvol to'g'risida o'zbekiston oliy soveti qonunchilik palatasi deputati muhabbat to'xtayeva chinoz hayoti gazetasining o'n uchinchi aprel ikki ming o'n sakkizinchi yil o'n beshinchi sonida o'zbekiston axborot agentligi rasmiy kanalining yigirmanchi 20. noyabr ikki ming o'n sakkizinchi yil saytida toshkent haqiqati gazetasining 2018 yil 21 noyabr sonida o'zbekiston televideniyasining 24 kanalining 7 28 dekabr kunlarida kun uz rasmiy kanalining 8 dekabr saytlarida yozildi va videolar orqali ko'rsatildi chinoz shahrining 30 mingdan oshiq aholisi axlat suv ichmoqda ko'chalardan aholi uylaridan axlat suvlari oqmoqda tumanda to'rt marotaba vabo kasalligi qayd etilgan hokimiyat ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf qilish o'rniga davlat tomonidan shunday kamchiliklarni bartaraf qilishga obodonlashtirish korxonasiga sakkiz milliard pul ajratgan ajratgan pulning bir milliardini hokimiyat binosini shohona qayta ta'mirlashga ishlatmoqda bir milliardini yangi masjid qurishga qolgan pulni yangi quriladigan bozor qurilishiga olib qo'ygan yuqori tashkilotlarga kamchiliklarni tez kunda bartaraf qilamiz proyekt qilingan mablag' ajratilgan deb hammani aldamoqda hammasiga proyekt qilinmagan ya'ni gulzarobod hududidagi ko'p qavatli uylar proyektga kiritilmagan achinarli ahvol to'g'risida kamchiliklarni bartaraf qilishga berilgan va'dalarni tekshirish uchun o'zbekiston axborot agentligi rasmiy kanalining jurnalisti anora sodiqova to'rt oydan keyin kelib ko'rib yigirma oltinchi mart ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'z saytida kun uz rasmiy kanalining jurnalisti bahodir ahmedov to'qqizinchi aprel o'n to'qqizinchi yil kelib ko'rib hech qanday ish qilmaganini o'z saytlarida va videolar orqali yozib ko'rsatdi tuman hokimining noqonuniy ishlari ya'ni tashkilotlardan tuman byudjetidan obodonlashtirish korxonasiga pul tushirib bu pullar qanday ishlatilayotganini faqat mutaxassislar bilishi mumkin misol uchun chinoz tuman xalq ta'limiga maktablarni remont qilish uchun bir milliard pul ajratilgan shu puldan yetti yuz million so'mini hokim buyrug'i bilan obodonlashtirish korxonasiga o'tkazilgan tumanda qirq oltita maktab bo'lib oltita maktabda bitta ham kompyuter yo'q boshqa maktablarda ikki yuzdan oshiq kompyuter eskiligi sababli ishdan chiqib ishlamayapti tuman maktablariga konsttovarlar berilmayapti maktablarga kirishga o'rnatilgan turniketlar pulini maktab o'quvchilari va o'quvchilari ota onalari to'lamoqda maktab remontiga ota onalardan o'ttiz ming so'mdan pul yig'ib olinmoqda tumandagi noqonuniy bo'layotgan ishlarni hech kim tekshirmayapti tumanda qishloq xo'jaligi ham achinarli ahvolda ikki ming o'n sakkizinchi yil ming gektardan oshiq yer haydalmay qoldi ming gektardan oshiq ekilgan paxta qarovsizlik natijasida xarob ahvolga tushdi fotosuratlari bor misol uchun ikki ming to'qqizinchi yil tumanda yigirma ming yetti yuz qirq to'rt gektar sug'oriladigan yer bo'lib shundan yigirma bir ming ikki yuz tonna paxta 33143 uch tonna bug'doy yetishtirilgan 2018 yil holatiga 14656 gektar yer bo'lib 12000 tonna paxta 23467 tonna bug'doy yetishtirilgan 6000 gektar yer yo'q tuman byudjetiga qancha kampul tushayotganini shu jumlalardan bilsa bo'ladi tumandagi noqonuniy ishlarni hech kim tekshirmayapti sababi hokim oldin shu tuman prokurori edi tug'ilgan joyim va qabristonim shu yerda bo'lganligi sababli jonim ochigandan sizga murojaat qilmoqdaman umidimiz faqat sizdan o'zim to'g'risida o'ttizinchi mart bir ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yil tug'ilganman yovosh mahallasida bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yildan buyon Ауқарлар Ығыны райысы болып ішлеп келмоқ таман фермермен